Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga o'zbek retro kinolarida o'z o'rniga ega bo'lgan unutilmas aktyor Nabi Rahimov haqida ma'lumot beramiz. Aktyor Nabi Rahimov 1911-yil 7-noyabrda Farg'onaning Qo'qon shahrida dunyoga kelgan. Yoshligida u turli uy buyumlarini to'rlovchi otasiga yordam berib yuradi. 15 yoshidan boshlab Qo'qon shahridagi badiiy havaskorlik to'garagiga qatnasha boshlaydi. Nabi Rahimov dastlab 1926 va 1929 yillar orasida Qo'qon shahridagi kichik teatr jamoasiga kirib o'z faoliyatini yuritadi. 1929 yilda esa Toshkentdagi Hamza akademik teatriga ishga qabul qilinadi va ko'p yillar ushbu teatrda ishlaydi. Nabi Rahimov 2-chi jahon urush ishtirokchisi bo'lib, u 1942 yilda frontga jo'natiladi va 1943 yilda qayta uyiga qaytadi. Urushdan qaytgach aktyor turli filmlarda qatnasha boshlaydi. Nabi Rahimov faoliyati davomida 100dan ortiq spektakl hamda filmlarda suratga tushgan. Bundan tashqari aktyor o'nlab kinolarning dublyajida ham ishtirok etgan. Nabi Rahimov aktyorlik bilan birga bir necha yil O'zbekiston radiosidagi Tabassum nomli ko'rsatuvni rejissori hamda boshlovchisi bo'lib kelgan. Serqir Rabu ijodkor 1946 yildan 1961 yilgacha Toshkent teatr va rassomchilik oliygohida aktyorlarga talabalarga saboq bergan. Nabi Rahimov ushbu oliygohda O'zbekiston xalq artistlari Obid Yunusov va Ergash Karimovlarga aktyorlikdan saboq bergan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida. Nabi Rahimov Lyuba ismli ayolga uylangan va ularning bir o'g'il farzandi bo'lgan. Unga Edmund deb ism qo'yishgan. Aktyorning turmush o'rtog'i 1993 yilda olamdan o'tgan. Aktyor Nabi Rahimov 1964 yilda O'zbekiston xalq artisti unvonini olgan. 1967 yilda esa Hamza nomidagi O'zbekiston davlat mukofotining laureati bo'lgan. O'zbekiston xalq artisti Nabi Rahimov 1994 yil 23 noyabrda 83 yoshida Toshkent shahrida vafot etgan. Uni Chig'atoy qabristoniga dafn etilgan. Nabi Rahimovning o'limidan so'ng 2008 yilda uni buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan. Do'stlar, videorolik shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Agar videorolik yoqqan bo'lsa, like bosing va har doimgidek kanalimizga obuna bo'lishni aslo unutmang.